Sobiq shura davrida ham Alloh subhanahu va taolo o'zining dinini saqladi. Xonadonlarda o'sha mahallada ham diniy ta'limlar bo'ldi. Biz ana shunday xonadonlarda o'sdik, katta bo'ldik, alhamdulillah. Alloh rahmat qilsin, qiblagohimiz har hafta sanoqlik masalalar bo'yicha Melisaxonaga, o'sha mahallada selsovet deyillardi, o'sha yoqqa, yana boshqa idoralarga har hafta borib savod berishga yoki so'roq qilinishga borar edilar. Sanoqlik narsalardan bittasi bu ta'lim. Doim uyimizda talabalar dars olishardi. Dadamda o'zlari farzandlari ko'p, farzandlariga o'qitganlardan tashqari uyda 20 ta, 30 ta, 40 ta talaba bo'lardi. Yotib o'qigan talabalar. Alhamdulillah. Undan tashqari atrofda kelib dars oladigan, men esimda bor, o'zim 5-chi sinfda o'qiyman. Mening o'zim shaxsan 60 ta shogirdim bo'lardi. 60 ta shogirdim. Qur'ondan dars berardim. Haftiyakdan Qur'ondan, undan keyin chor kitob, shunaqa masallar boshlanardi. Bu SSR vaqtida gap aytayapman sizlarga. Alhamdulillah. O'sha mahalda ham bo'lgan. O'sha mahalda, demak, ayrim xonadonlar, jumladan o'sha ayrim xonadonlar deganimiz, eshon mullalar yoki sayyid turalarning xonadonlarida din saqlanib qoldi. Bugun ba'zi bir tushunib yetmayotganlar hozir o'zimizda yoki xorijda turib O'zbekistonni tanqid qilishdan bo'shamayapti. Ayniqsa O'zbekiston ichida ahli ilmlarini saroy mullalari deydi, boshqa deydi, tanqid qilishdan bo'shamayapti. Ularning orasida Sayyid Eshonlar oilasini, demak, tanqid qilishdan bo'shamayotganlar ham ko'p. O'zlarini ahli ilm deb ko'rsatib, har kuni ular 24 soat ijtimoiy tarmoqda o'tirishadi. Ishi mana shu, bir narsa qo'zg'ab qo'yish, O'zbekiston haqida fitna qilish, birovni tanqid qilish, birovni yerga urish, shu bilan ovora. Ko'rib hayron qolaman. Sizlar qachon paydo bo'ldilaring o'zi? Mana shu SSR vaqtida, endi dahriylik vaqti edi, tuzum dahriylik tuzumi edi. Ochiqcha biz maktabda yaxshi o'qisak ham maktabda lininka bo'lar, lininkada ikkichilar bilan birga biz ham o'rtaga chiqardik. Bizda aybimiz eshonning bolasi bo'lganimiz, namoz o'qiganimiz, Qur'on o'qiganimiz shu. Boshqa ayb yo'q edi. Maktabda yaxshi o'qirdik, a'lo baholarga o'qirdik, lekin ikkichilar bilan birga o'rtaga chiqib turardik har doim. Peshonamizga bosilgan tamg'a bo'lardi. Ramazon kelsa bir qo'zirdi domlalarda. Biz sinab ko'rgan, tekshirgan, masala qilgan va hokazo. Alhamdulillah, istiqloldan keyin o'sha o'qituvchilarni hammalari o'zimdan keyin dars olishdi. Meni shu qiynagan ustozlar o'zimdan keyin Qur'on o'rganishdi, namozlik o'rganishdi. Ana shunaqa davrlar ham o'tdi. Lekin bular qayerda edi o'sha mahalda? Xalqimizda orasida ba'zi bir oilalar qiynalib turib, jonini xatarga qo'yib, dinni, demak, yetkazib berishda o'z vazifasini bajarayotgan mahalda bu toifalar qayerda edi? U hozir ham qayerda? O'zbekistonda shuncha ish ketyapti. Hozir hammaning ishi bor. Hamma fidoilik bilan ishlash kerak vazifasida. Ammo bular kelib O'zbekistonda shu o'zini vazifasini qilyaptimi? Yo'q. Yo'q. Faqat chetda turib O'zbekistonni loyiqalash bilan avvorda boshqa ishlari ham yo'q. O'zlarining atrofiga bir qancha odamlarni to'plab olgan 24 soat onlayn ijtimoiy tarmoqda o'tirishadi. Ularga kim pul beryapti? Ularga u qimmatbaho apparaturalarni kim olib beryapti? Videolarni juda ham tiniq, sifatli qilib efirga uzatishadi. Ma'ruzalarini, savollarga javoblarini. Kim masalan homiylik qiladi? O'shanaqa ulardagi ba'zi apparaturalar bizda yo'q, masalan, bizda hali unga ilojimiz yetmaydi. Juda ham qimmat apparaturalar. Bitta apparatura 60 ming, 70 ming dollar turadi. Masalan, televizorda o'sha lentani filmda yoki rolikda sifatni oshirib berish uchun. Bizda yo'q, masalan. Unga hali qurbimiz yetmaydi, ammo ularda bor. Kim olmayapti ularga, masalan? Kim ularni ta'minlayapti? Ana bu yerda hamma savollar yotadi. Ularning vazifasi mana shu. O'zbekistonda doim loyiqalat turish. Chunki kimga ishlayotganini ular hali balkim bilar-bilmas, ammo qilayotgan ishlardan bugun biz farzandlarimizni hazir qo'yishimiz kerakki, ular juda ayyorona, juda puxtakorlik bilan, demak, faoliyat olib boryaptilar. Biz farzandlarimizni tiyib tura olmaymiz ijtimoiy tarmoqdan. Internetdan qaytarish endi amr mahol.
Masalan, insonda a'zolar bor, ko'zi bor, quloqi bor, tili bor, qo'li bor. Bu a'zolarni inson yaxshilikka ishlatish mumkin. Yoki bu a'zolarni jinoyatga ham ishlatish mumkin, masalan. Insonning ixtiyori o'zida. Xuddi mana shu internetda mana shunaqa. Biz ular bolalarimizni qaytara olmaymiz, lekin o'sha bolamiz internetni yaxshilikka ishlatadigan qilib tarbiyalash yo'li bizning yagona yo'limizdir. Doim farzand tepasida o'tira olmaysiz. Uni kuzatib nazoratga ola olmaysiz. Internetda juda ham bir ayyor uslublar bor. Sizni istamagan holingizda boshqa yo'llarga olib kirib ketadigan lavhalar, reklamalar va boshqa narsalar bor. Ana shu mahalda bolamiz ehtiyot bo'lish uchun uning o'zida, demak, ma'naviy immunitet shakllanishi kerak.